يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين أما بعد اختصار منهاج القاصدين كتاب دارس مزدوم الترمس نبدأ تجمع موضوع بيان معنى الشوق إلى الله تعالى الله سبحانه وتعالى يولق شكا روبرو شكا اشتياق iyi buluş, yok ki müştak buluş manası hakkıda. Yani mümin kişinin Allah-u Teala'ya rubu rubu gülse yolu kısık iledi. Şu nersege iştiyakı buladı. Şunu manası hakkıda dedi. Bilemiz Hiya Ulumiddin asıl kitap. Keyin onun Minhacil Kasidinde İbn-i Cevzi ihtisar kıyken. İhtisardan keyin İbn-i Kudame Rahimahullah muhtasar Minhacil Kasidinde bir yana ihtisar kıyken. Çünkü bu ixtisarda az yine ana biraz düşünersiz okuyan, ixtisar kılınken peydi. Çünkü bu mavzuda kitapta asrıdan okuyunuz, Hiya Ulumiddin'in özüden. Keyin bu kitapta yine okusak, inşallah düşünelim Rahbu Zekeri. Hop. Gazali rahmetullah etediler ki, Beyanu ma'ne şevki ilallahi ta'ala. Allah Ta'ala'ya muştak buluş manası حقد الدبتروب اعلم ان من انكر حقيقه المحبه لله فلا بد وان ينكر حقيقه الشوق اگر الله تعالى گه بوگان محبتنى انكار خگان كشي يعني كم الله تعالى گه بوگان محبت انكار قسا اوز اوزدان الله گه بوگان اشتياق ته انكار قلاد چونكي اشتياق بو فقط محبوب كه نسبتان بولادي بنسان ياخش كورسيز اوشانگا انتلاسيز اوشانى خاهليسيز اگر محبت ته انكار قسيز اوز اوزدان شوق يكي اشتياق تكتول بولان تصور قلم ميدا ونحن نثبت وجود الشوق الى الله بس ان شاء الله تعالى بوغان اشتياق بارلغن اثبات قلامز ديب تروب بونو قياس يولو بلان و خبرلار يولو بلان ديب تروب كين قياس يولو بلان ديب اما الاعتبار يعني شا قياس يولو بلان اثبات قلش كي كيسك ديب كي ايتادلار كي فيكفي في اثباته ما سبق من في اثبات الحب بس الله تعالى بوغان محبتنا اثبات قلو ديكتيدي فكل محبوب يشتاق اليه في غيبته لا محاله هر قنده محبوب که انسان مشتاق بولده هر قنده یخش کرگنه کرشت خاخلیده یعنی اشتیاق قط خاخش برون یخش کردیزمه بولده اونگه یول خشته اونگه رو برا بولشته انسان خاخلیده یوگ بگم پیدده دید یعنی آل دیزده بسمز یخش کرگنیز یوگ بگم پیدده اونو ساغه نسیز کرگیز کلده اونگه مشتاق بولس فا اما الحاصل الحاضر فلا اشتاق بیلیه آل دیزده بسه اونگه عادتا ساغندم دمیز یعنی اوزاق وقتی یوگ کتسه ساغندم دیز مشتاق بودم دیس، اما آل دیزده بوسه حاضر بگن کشی، آل دیزده بگن کشی که اشتیاق تصور قلم میده. فإن الشوق طلب و تشوف إلى نيل أمر. چونکی شوق یا که اشتیاق دیگرمونس بناسکه یتیش چون طلب کلش، بناسکه یتیش که طلب کلش. ول موجود ولا طلب. آل دیزده بوسه و طلب قلم میده. آل دیزده ماس بگن نرسانه طلب کلشیز من ابو اشتیاق دیلاده یا که شوق دبایت لاده. ولكن بيانه بنو بيان أن الشوق لا يتصور إلا إلى شيء أدرك من وجه ولم يدرك من وجه اشتياق يكي شوق برجحتن إيرش الجان برجحتن إيرش المجان نرسدة تصور قلنات يعني برجحتن إيرش كانسز برجحتن إيرش مجان بوجان نرسلاردة مشتاق لك تصور قلنات فأما ما لا يدرك أصلا فلا يشتاق إليه عموما إيرش المجان نرسة يكي بلم مجان نرسة ده إنسان شوق يكي اشتياق خصانش تصور قلم ميدم مثال كيلتراد فإنما لم يرى شخصا ولم يأسه يعني دنيا ده بر كشي بار سو حق ده مثلا قد ده بر أهل إلم بار سو حق ده إشت مجان سزام كر مجان سزام صفاتني أم بالميز وحق ده إشت مجان س لا يتصور أن يشتاق إليه قاني ده شنو كر سامة ده بر برجع أطر سامة ده قبل سامة ده جن شوق هو ميد أزوج ده شنو كسمونه تنا مجان س بالمجان س عموما خبر زيو بس أنجا نسبة بوجن اشتياقهم تصور قلم ميد وما أدرك بكماله لا يشتاق إليه Şimdi kamil manada erişilgen narsada gelen mi iştiyak bu miydi? Çünkü erişi bu gens. Kamil manada erişi bu gen bu seyizem iştiyak bu miydi? Ve kemalul idrak bir rüya. Hop kamil manada erişiş kaçan boladı? Körüş bilen. Yani işte öz haklagen narsaydı körseyiz. Bu toluk manada eriştiz boladı. Şimdi bir ağa iştiyak bu miydi diyebdi.
فمن كان في مشاهدة محبوبه كم أزي أحشكر جاننا مداوما للنظر إليه دائم أنجا نزار صالب كورب تراديان بوسا لا يتصور أن يكون له شوق أنجا نسبة اشتياق بيدا بولد صاغن ديجان نرسا تصور قلم ميدا ولكن الشوق إنما يتعلق بما أدرك من وجه ولم يدرك من وجه شوق يك اشتياق قشام بولاد برجع حتى إيرشل برجع حتى إيرشل مجان نرسا بولاد دمك بتقول لا إيرشل جان بوسا يوم ألديز دبوسا كورب تراديان بوسا اشتياق بوميدا عموما بالمجان نرسا جان اشتياق بوميدا bir cihattan erişilip bir cihattan erişilmeyen arsada buladı iştiyak deyipti. Ve huve min veçeyn. Şimdi şavuk, iştiyak iki kıl buladı deyip durup. Birincisi, huve en yattadihe şey uttidahemme. Yani bir narsa sizge az yine malum buladı, kısmen malum buladı. Ve lakinnehu muhtacun ile istikmal, lakin tuğlu hırak bilişke muhtaç bulasız. Kısmen bulasız, onu tuğlu hırak bilişine haklıyız. ولا ينكشف إلا بمثال من المشاهدات هنا المثال كيل ترامز ديابت مثلا ديابت من غاب عنه معشوقه وبقي في قلبه خياله بركشنا يحشكر معشوقه سبوسا شو معشوقه سب كتور جنبوسا سفر كور جنبوسا ويوك لكن خياله ده قجع وخلاص يمشون أوليد ترس يمشون أوليد معشوقه سب كتب قجع مثلا هو بروح على بترب كتش كت كان جال رجع بارب معشوقه سنا ما خبيراتك ما وشين يخشب وكتكن خلب ده قاجع. أب شو نعتبره؟ فيشتاق إلى استكمال خياله بالرؤية. إذا خياله ده قصة خياله ده جن نرسانة قاني ده شو نيجي إيرسامه شو نكورسامه مكمل طرز إيرسامه شو نرسقه يعني كورش بلان أز بلان يولقش بلان أشرش بلان ساقنش بولاد ما بيرد اشتياق بولاد معشوق قصة نسبة شوق بولاد. فلو إن محى عن قلبه ذكره وخياله ومعرفته حتى نسيه إن بتنلى خلب ده نرسه uçup gitse, hayalinden uçup gitse, unutuyorsa, başkasını görüp onu yaxşı görüp gitse de onu isten çıkar varsa mesela, mutlaka isten çıkar varsa, lem yutasavar an iştah ile onge sağındı, yok onge muştah buldu, onge körgüsü keli yaptı degen derse bu miydi indi? Çünkü istenem çıkıp gitti, bayağı yukarıda ma la yudraku aslan la iştahku ileyh. Bu oldu, hayalinden mi çıkıp gitkenden ki, indi onge nisbeten iştiyak tasavvur kılınmıydı. Kim eti yaptı? ولو رآه لم يتصور أن اشتاق في وقت الرؤية. عندما بعض يجس وش خيال داعي باربو جان وش معشوق قصي يشكر جان معشوق قصي يجس وانو كرسة لم يتصور أن يشتاق في وقت الرؤية كرجان بيتة انجا مشتاق بروش تصور كل ميد بولد يجتو. فمعنى شوقه تشوق نفسه إلى استكمال خياله. دم يكونوا مشتاق بروشنا معناه. وش خيال داعي نرسانه مكمل طرز ده خيال داعي نرسه يريشش كورش بلان ونجا وشلاش بلان يريشش ده كأنت يبتوا كذلك قد يراه في ظلمة بحيث لا تنكشف له حقيقة صورته عند قاخدة وش معشوق عصنا كورس يام قرانق ده كورش ممكن ده آز جنا كورنا بر كورنا بر كورن ماي ترجم بوسه فيشتاق إلى استكمال رؤيته يعني يحشره كورسام ديده أخن راح كله بيحشره كورسام ديده إنه منك خالته تمام الانكشاف في صورتي بإشراق ضوء عليه شو شراق ينسيو يقياش شخصيو كروسام من يوزن يحشراق دب وش بركورن بركورن ما يترجع مثلا طول خراق كروسام دجان اشتياق بولاد وش بيت تديبت وش برجع حتى إدراق قلنجان برجع حتى إدراق قلن مجان نرسة بولاد دجان يعني شو تريبت دمك شوقنا برينش ترى برنرسة أونجا قسما معلوم بولاده خجانين بلقيس كلاده خجانين بلقيس كلاده وش معشوق هسا خيال دبار كورقيس كلاده ko'rgandan keyin ham yaxshi ko'rmasa chiroq yonsa-yu aniq ko'rsam, tiniq ko'rsam deydi. Shu paytda ishtiyoq paydo bo'ladi, deyapti. Endi shavqning ikkinchi turi ani yara wajha mahbubihi. Masalan, mahbubini yuzini ko'radi. Wala yara sha'rahu, masalan, wala sa'ira mahasinihi. Sochini ko'rmaydi, boshqa yaxshi taraflarini ko'ra olmaydi. Fa yashtaqu li ru'yatihi wa illam yaraha qattu. U sochini umuman ko'rmagan. Yani körmegen bu siyem, körsem deydi. Hazır indi mahbubasını körgenden ki, indi körmegen narsasını o yüzünü bir de gıraşarak körgende toluk körsem deydi. Indi toluk körgenden ki, indi körmegen narsasını körüşke, bilmegen narsasını bilişke hareket kıladı. Yani işte saçını mutlaka körmegen, indi saçını körsem idi. Değiş mümkün deyipti. وَلَمْ يَثْبُتْ فِي نَفْسِي خَيَالٌ صَادِرٌ عَنِ الرُّؤْيَا وَلَكِنَّهُ يَعْلَمْ أَنَّ لَهُ عُضْوًا وَأَعْضَاءً جَمِيلَةً وَلَمْ يُدْرِكْ تَفْصِيلَ جَمَالِهَا بِالرُّؤْيَةِ فيشتاق إلى أن ينكشف له ما لم يره قط يعني معشوق أصلاً كرجان بيتة ونجا هم محاسن لرا هم يحش طرف لرا بردان كرم ميدي شو قاعد يحش طرف لرا نيم بالجسكيل هذا أنا بونجا ما نشوفه اشتياق تصور كلنا هذا دب إنه عزمنا مثال كيل ترب
mahsus narsalardan misol keltirib val vechani jami'an mutasavvaron fi haqqillah, shu ikki xil shavq yoki mana shu ikki tur ishtiyoq Alloh taoloning haqqida ham tasavvur qilinadi deb endi unga nima qilyapti? O'sha ma'naviy narsaga hissiy bir misol keltirib Allohning haqqiga, Allohga bo'lgan ishtiyoqda ham shu ikki xil ishtiyoq nima qilinadi, tasavvur qilinadi deyapti. Bal huma lazimani bid-darura li kulli al-arifin. Fa innama attadha lil-arifin min al-umuri al-ilahiyya wa in kana fi ghayati al-wuduh. Ya'ni qarinda oriflar uchun, orif degani Alloh taoloni taniganlar, Alloh taoloning sifatlari bilan, fe'llari bilan taniganlar uchun ilohiy ishlar, Allohni taniganlar uchun ma'lum bo'lsa ham فَكَأَنَّهُ مِنْ وَرَاءِ سِتْرٍ رَقِيقٍ degani xuddi bir nozik bir parda ortidan ko'rinib turgandek bo'ladi. Ya'ni Alloh taoloning bilgan sifatlari, fe'llari xuddi parda ortidan ko'rinib turgandek bo'ladi. O'sha arif billahlar uchun ham. فَلَا يَكُونُ مُتَّضِحًا غَايَةَ الْإِتِّضَاحِ. Aniq, tiniq ma'lum bo'lmaydi-da, xuddi bir pardaning ortidan ko'ringandek bo'ladi shu Alloh haqida bilgan ma'lumotlari xuddi pardaning ortidan bilingandek bo'ladi. Bal yakunu mashuban bi shawa'ib at-takhayyulat, chunki har xil xayollar bilan aralash bo'ladi Allohni tanishi. Fa innal khayala la yafturu fi hadha al-alam an at-tamthil wal muhaka li jami' al-ma'lumat. Chunki xayol o'zi bilgan narsalardan olib tasavvur qiladi-da. Demak, Alloh haqida eshitgan narsasini ham gohida dunyodagi ko'rgan narsasi bilan o'lchab boshqa qilib xayolga borishi mumkin. Demak, Alloh taolo bilgan narsasi ham baribir aniq tiniq bo'lmaydi, deyapti. Umumiy ma'noda qoida bor, Alloh mahluqotiga o'xshamaydi, to'g'ri o'xshatmaydi deymiz, o'sha e'tiqod bor. Hammada laysa kamislihi shay. Lekin baribir o'sha Alloh taolo haqida aytilgan narsalar xuddi bir parda ortidan bilingandek bo'ladi. Va hiya mukaddiratun lil ma'arif wa naghizat. Bu o'sha Alloh taoloning ma'rifatini nuqsonli tarafi mana shu. Va kadalik yandofu ilayhi, uni ustiga dunyo mashg'ulotlari bor. فإنما كمال الوضوح بالمشاهدة وتمام إشراق التجلي degani Alloh taoloni mukammal ma'noda tanish yoki bilish oxiratda Allohga yo'liqishda bo'ladi. Qachon jannatga kirib Allohning jamolini ko'rsa, o'sha dunyoda bilgan ma'rifati, boshqasi Alloh taolo haqida bilgan narsalari to'liq mukammal tarzda bila oladi. Undan oldin xuddi bir parda ortidan bilgandek bo'ladi, deyapti. ولا يكون ذلك الا في الاخره لكن بو اخرتته بولادي جنته كيرغاندا اللهن جمالنى كورغاندا بولادي وذلك بالضروره يوجب الشوق بو اوز اوزيدان اللهن اوشا يولقشكا بولغان كورشكا بولغان اللهكا روبرو بولشكا بولغان اشتياقتي اوز اوزيدان تقازا قيلادي ديمك دنيادا ايتكانيمزديك الله تعالى حقيدا بيلدي صفاتلار حقيدا بيلدي لكن شونو مكمل طرزدا بيلشكا اند اشتياق بولادي بو اند ايتكانيمزديك قاچان جنته بولادي بو فانه منتهى محبوب العارفين فهذا هو احد نوع الشوق وهو استكمال الوضوح فيما اتضح اتضاحا ما demek ishtiyoqni yoki shavqni bir turi shu ya'ni bir narsa sizga qisman ma'lum bo'ladi ya'ni go'yo Alloh taoloning sifatlari fe'llari dunyoda arifu billahlar uchun dunyoda qisman ma'lum bo'lgan u mukammal tarzda qiyomatda ko'rganda biladi deyapti endi o'shani o'sha qisman bilgan narsasini bilishga bo'lgan ishtiyoq bo'ladi Mana bu, demak Allohga bo'lgan ishtiyoq shu. Alloh haqida bilgan ma'lumotlarini mukammal tarzda ko'rgisi, Allohni o'zini ko'rib, jamolini ko'rib bilgisi keladi mu'min kishini. Ikkinchi turi deyapti. Shavqning ikkinchi turi as-sani. Annal umura al-ilahiyya la nihoyata laha. Ilohiy ishlar nihoyasi yo'q. Innama yankashifu li kulli 'abdin min al-ibadi ba'dahu. Har bitta bandaga Allohning ishlaridan, hikmatlaridan ba'zisi ayon bo'ladi. Va tabqa umurun la nihoyata laha ghamida. Endi juda ko'p narsalar baribir noaniq bo'lib qoladi bandaning nazarida. Uni tagida nima hikmat bor? Alloh nima uchun yaratdi yoki mana shu ishni nima uchun qildi degan ko'p narsalar qoladi. Ayrim bandalarga ma'lum bo'lgani juda oz bu. Wal arifu ya'lamu wujudaha. Endi bu ishlarni Allohni tanigan kishi biladi. Allohning ishlari borligini, bu Allohga ma'lumligini va ya'lam annama ghaba an ilmihi min al-ma'lumat akthar mimma hadar. O'zi bilgan ma'lumotlardan bilmagan ma'lumotlari ko'pligini ham biladi. Bilganimizdan bilmaganimiz ko'p. Allohning bilgan sifatlari, biz bilgan Allohning sifatlari, fe'llari, hikmati qisman bilganimiz bo'lsa, bilmaganimiz juda ham ko'p. Fala yazalu mutashawwiqan ila an yahsula lahu aslul ma'rifa fi ma lam yahsul degani, o'sha ba'zi Allohning fe'llarini, sifatlarini bilgan bo'lsa, shu bilmaganini ham bilgisi keladi. O'shanga nima mushtaq bo'ladi. التي لم يعرفها اصلا لا معرفه واضحه ولا معرفه غامضه ومن بالمجان نرسلها حقدهم بالجسكيلاده والشوق الاول ينتهي في الدار الاخره
بالمعنى الذي يسمى رؤية ولقاء ومشاهدة. دمك اشتياقني كخلبر. Hazır Allah'a bugün iştiyakını iki kılı bul yaptı. Bir, Allah hakkında bilgen malumatını, kısmen bilgen malumatını tuğluk tarzda bilişti haklıydı Allah'ını görüş bilen. Bana bugün iştiyak buladı. İkincisi, Allah-u Teala'nın özge malum bugün, bendesge malum bugün, hali özü umman bilmegen işlerini bilmekçi buladı. Hazır bilgenini yem tuğluk bilmegen. Allah-u Teala hakkında bilgen narsasını yem mükemmelmez. Huddu nazik perde artıdan bilgen diye buladı dedik. Şunu mükemmel tarzda bilgisi geldi, bu iştiyakta bir türü. İkincisi, Allah-u Teala'nın o şey işlerden, sıfatlardan umumen hali bilmegenini, kısmen bilgenimez, umumen bilmegenini bilgisi geledi. Bana bu şevkinin ikinci türü. Şimdi bana şu iştiyakını, birincisi, yani kısmen bilip Allah hakkı da, tuğluk manada bilmegen, narsasını bilişke bugün iştiyakı ve hakeza, yentehi fiddaril ahire, bu ahirette bu şevk tügeydi. Yani Allah-u Teala, bil ma'nellezi yusemme ru'yeten ve lika'en ve müşahede, yani Allah'ını körüş bilen, Allah'a yoluqış bilen, Allah'ını müşahede kılış bilen, Allah'ını cemalini cennete kirgen de körüş bilen, o şey dünyada müştah bugün narsası kanıydı. Allah'ını özünü körsem degen iştiyak, o şey Allah'ını körüş bilen tügeydi bu iştiyak. Keyin, وَقَدْ كَانَ اِبْرَاهِيمٍ اَدْهَمْ مِنَ الْمُشْتَقِينَ deyip durup bunu keltirgen, hazır kitapta bunu okuyumuz. فَاِذَنْ هَذَا شَوْقُنْ يَسْكُنُ فِي الْآخِرَةِ. Demek şevkını birinci türü ahirette tuhteydi, tügeydi. اَمَّا الشَّوْقُ الثَّانِي. İkinci şevk neydi? Şu Allah-u Teala'nın ilmi, sıfatlardan bilmeyenlerini bilişke hareket kılış, şunge intile, şunge iştiyakman buluş. فَيُشْبِهُ أَلَّا يَكُونَ لَهُ نِهَايَ لَا فِي الدُّنْيَا وَلَا فِي الْآخِرَةِ. Onun indi nihayesi yok. Dünyada yem, ahirette yem. Hatta ahirette yem, şu Allah'ını yine de bilmeyen işlerden, hikmetlerden bilsem, Allah'ını şu benge bilmeyen sıfatlardan yine benge namayan bu sayı görsem, deyip. Çünkü Allah'ı körgen deyem, لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصَارُ وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارُ لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصَارُ. Yani közler Allah-u Teala'nı körgen deyem, ihata kıp kör olmaydı. وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارُ. Demek şu indi körseyem, tolık kör olmaydı. Şey göğe ki, bilmegen, kogen narsasını bilişke hareket kıladı. Yani bu, ahirette cennete kirgenin keyine, bu şevk indi iştiyak tügemeydi bu. Bu iştiyak tügemeydi. İz nihayetuhu. Çünkü bu iştiyaktı. Nihayesini mi? İkinci iştiyaktı. Şu bilmegen narsasını bilişke hareket kılış dedik. Umuma bilmegen narsasını bilişke hareket kılış. Çünkü muştah buluş. Bu, eğer bunun nihayesi var desek, bunun nihayesini mi? أن ينكشف للعبد في الآخرة من جلال الله تعالى وصفاته وحكمته وأفعاله ما هو معلوم لله تعالى. يعني الله تعالى بيكلج صفات حكمة في الأردن الله كمعلوم بجان نرسه حماسة بندق معلوم بسا بنهاية جيت تدجان أبو إمكان يودا الله كمعلوم بجان درجة ده الله شو مكمل بالجان درجة ده بند بلشني إمكان بومجان لكن وشان بلش كبجان إنتلش بتجاميده بشوق تجاميده عنده. Bu iştiyak tükemeydi. لِأَنَّ ذَٰلِكَ لَا نِهَايَةَ لَهُ وَلَا يَزَالُ الْعَبْدُ عَالِمًا بِأَنَّهُ بَقِيَ مِنَ الْجَمَالِ وَالْجَلَالِ مَا لَمْ يَتَّضِحْ لَهُ. Demek bende anık biledi ki Allah-u Teala'nın cennette mesela büyüklüğünü, uluğluğunu, cemalini körgenin keynem Allah'ın büyük sıfatları, ben bilmeyen büyük sıfatları var de biledi, özüge malum bilmeyen sıfatları var de biledi. فَلَا يَسْكُنُ قَطُّ شَوْقُهُ. Yani hiç bunun iştiyakı, şunu bilişke bugün iştiyakı tinçimeydi. لَا سِيَّمَا مَنْ يَرَى فَوْقَ دَرَجَاتِهِ دَرَجَاتٍ كَثِيرًا. Aynı kısa özüm beni derecemden göre cüde hem belen mertebedeki dereceler var. Ular benim bilmeyen narsalarım biledi. Hani de o şeyler bilgen narsalarım benim bilsem dedi. فَهُوَ يَجِدُ لِذَٰلِكَ شَوْقًا لَذ۪يذًا لَا يَظْهَرُ ف۪يهِ أَلَمْ. Demek şu iştiyak buladı. Bilmeyen narsalarım bilişke bugün iştiyak buladı. Lekin bu şevk, bu iştiyakta teallüm bu miydi? Şu narsalarım yetişame yapmam ki degen ağrıhtı, alamını sezmiydi. ولا يبعد أن تكون ألطاف الكشف والنظر متوالية إلى غير نهاية فلا يزال النعيم واللذة متزايدا أبد الآباد وتكون لذة ما يتجدد من لطائف النعيم شاغلا عن الإحساس بالشوق إلى ما لم يحصل. يعني أوز بلغان معلومات لذة بلا مشغول بلوب أنا بلمغان بلغان مشتاق لغن سيزمي خالد أوز أوز يتشكي معلومات لذة دان بلمغان o'shanga yetishim kerak degan narsa xuddi nimadir bo'lmay qoladi deyapti. Muallif aytadilar ki, bayanu ma'na ash-shawqi ila Alloh, Alloh taologa bo'lgan ishtiyoqning ma'nosi deb. Qatta qaddama al-kalamu fil mahabbati va isbatiha bil adilla. Muhabbat haqida va uni dalillar bilan isbot qilinishi haqida aytib o'tildi deyapti. Va anna ash-shawqa thamara min thimariha. Alloh taologa bo'lgan ishtiyoq, Allohning yo'liqishga bo'lgan, ro'baro bo'lishga bo'lgan ishtiyoq bu o'sha muhabbatning samarasi. فإن من أحب شيئا اشتاق إليه. Çünkü
Kim bir narsani yaxshi ko'rsa, unga mushtoq bo'ladi. Uni sog'inadi, ko'rgisi keladi. Va'lam anna shawqa la yatasawwar illa li shay'in udrika min wajhin wa lam yudrak min wajhin akhar. Bilinki, ishtiyoq qachon tasavvur qilinadi? Bir narsaga bir jihatdan erishilgan bo'lsa-yu, bir jihatdan erishilmagan bo'lsa, shu narsalarda ishtiyoq tasavvur qilinadi. Fa amma ma la yudraku aslan, amma umuman erishilib bo'lmaydigan yoki bilib bo'lmaydigan narsalar fala ishtaq o'ylik. Inson unga mushtoq bo'lmaydi. Va kamalul idrok bir ru'ya. Endi to'liq idrok qilish ru'ya bilan bo'ladi. Umuman ma'lum bo'lmagan narsaga inson ishtiyoqi tasavvur qilinmaydi. Oldida bo'lib turgan bo'lsa ham ishtiyoq tasavvur qilinmaydi deb turib yoki to'liq ma'noda idrok qilingan bo'lsa ham unga ishtiyoq bo'lmaydi deb turib to'liq ma'noda idrok qilish qachon bo'ladi? Kamal idrok bir ru'ya ko'rish bilan. O'z yaxshi ko'rgan narsani yoki kishini masalan ko'rish bilan to'liq idrok hosil bo'ladi. Bunda ham sog'inch tasavvur qilinmaydi. Innama yakunu zalika fil akhirah. Endi bu Allohga nisbatan oxiratda bo'ladi. Ya'ni Alloh taoloni mu'minlar dunyoda yaxshi ko'radi. Shu yaxshi ko'rgan zotga yo'liqish va oxiratda bo'ladi jannatga kirsa. Va alam annal umora ilohiyya la nihoyata laha. Bilinki, ilohiy ishlarning nihoyasi yo'q. Innama yankashifu li kulli 'abdi min al-'ibadi ba'daha. Har bitta bandaga Allohning ishlaridan ba'zisi ayon bo'ladi. Va tabqa umurun la nihoyata laha. Lekin nihoyasiz ishlar baribir qolib ketadi. Hikmatini ham bilmaydi. Alloh nimalar qilgan u, uning hikmati nima bilmaydi. Wal 'arifu ya'lamu wujuda. Lekin Allohni tanigan odam uni borligini biladi. Allohga ham ma'lumligini biladi. ويعلم ان ما غاب عن علمه من المعلومات اكثر مما حضر وزي bilmagan narsalar bilgan narsalardan ko'pligini ham biladi fala yazal abdu mutashawwiqan ila an yahsula lahu aslul ma'rifa osha ma'rifatni asli osha bilmagan narsalarini bilishga ishtiyoq bo'ladi aytayapmiz Alloh haqida bilgan narsasi bilmagan narsasidan bilgani oz ya'ni bilmagani ko'p osha bilmaganini bilsam deydi bunga ishtiyoq bo'ladi bu osha ishtiyoqning ikkinchi turi edi وينتهي الشوق الاول في الدار الاخره برينچ اشتياق اخرته توگيدي деп мета түшүнмейсиң биринчи иштияк нима у шавқны биринчи туры экинчи туры деп бөлмеди тоорудан тоору биринчи сахыда гапырмай илам аннал умур илахи деп экинчи шавқта гапырды буни экинчи ям демеди кин тоордан тоору ينتهي الشوق الاول في الدار الاخره биринчи шавқ яки иштияқны биринчи туры ахиратта туگيدي деяпты у биринчи тур кайсы экинчи тур кайсы өзи ихтисарда анық нима кылмаган ixtisori muhil deb qo'yadi. Ma'noga futur yetkazadigan, ma'noni tushunarsiz bo'lib qolishiga sabab qiladigan darajada qisqartirib yorganda. Demak, yantahi shawqul awwal fi ad-dar al-akhirah bil ma'na alladhi yusamma ru'yatan wa liqa'an wa mushahada. Shu joyni eslatinglar, darsning oxirida shu joyga ta'liq qilishimiz kerak. Hozir kitobni o'qib olaylik. Demak, shawqning birinchi turi oxiratda tugaydi. Nima bilan tugaydi? Osha ru'ya Allohni ko'rish bilan, Allohga yo'liqish bilan, liqo, mushohada qilish bilan u tugaydi. Chunki osha qisman ma'lum bo'lgan narsasini mukammal tarzda bilish. Alloh haqida bilgan narsani osha Allohni ko'rish bilan bu narsa tugaydi. Wala yatasawwar an yaskuna qalbul mushtaqi fi ad-dunya. Lekin dunyoda mushtoq bo'lgan kishining qalbi taskin topishi tasavvur qilinmaydi. Ya'ni osha Allohga yo'liq bo'lguncha mu'min kishi bo'ldi, Allohni qani ko'rsamidi degan ishtiyoq mu'minning qalbida dunyoda taskin topmaydi bu dunyo tugamaydi oxirat Allohni ko'rish bilan to'xtaydi ammo dunyoda tinchimaydi u endi misol keltiryapti Ibrohim ibn Adham kana minal mushtaqin deyapti Alloh taologa yo'liqishga mushtoq bo'lganlardan bo'lgan faqala yawman bir kuni aytgan ekan ya rob in kunta a'tayta ahadan minal muhibbin lak ma yaskun bihi qalbuhu qabla liqa'ika fa'atini ajib Ya'ni Ibrohim ibn Adham aytibdi, "Ey Robbim, agar o'zingni yaxshi ko'rgan bandalaring orasidan biron bir kishiga o'zingga yo'liqishdan oldin qalbi taskin topadigan narsa bergan bo'lsa, menga ham shuni bergin, faqat adorra biyal qalaqu, chunki seni ko'ray, seni zamoningga boqay deb bezovta bo'lib, bu narsa menga zarar berib qo'ydi, tanamga zarar berib qo'ydi, shu qaysidir seni yaxshi ko'rgan bandalaringa shu dunyoda taskin topadigan narsa bergan bo'lsang, menga ham bergin, men ham ozgina tinchlanay degandek qilyapti. Shu darajada Allohni ko'rishga bo'lgan nimasidan faqat adorra biyal qalaqu bezovtalik menga zarar berib qo'yadigan zarar berish darajasiga kelib qoldim deydi. Xuddi aytganimizdek, shu yaxshi ko'rgan kishingiz kelaman desa, boshqa qilsa, bilet olib qo'ysak, bilet qachon olar ekan, bilet olgandan keyin chiqib atmin bo'lib ketmadimi chiqib.
bilmas uch olmay qolmadimi har xil xayollar keladi-ku bezovtalik boshqalik to kelib nima qilib olguncha tinchimaydi inson shu alloh taologa yo'liqishdi ham mana shunga o'xshatyapti bu yerda shu darajada bezovta bo'lyaptiki shu dunyoda kimgadir bergan bo'lsang taskin topadigan narsani menga ham bergin chunki zarar berib qo'ydi bu narsa menga deyapti qala faraitu azza va jalla fi an-nawm keyin aytyapti allohni tushda ko'rdim deyapti shu gapdan keyin allohni tushimda ko'rdim annahu awqafani bayni yadi meni oldiga turg'izib qo'yib faqala ya ibrohim amastahayta minni ey ibrohim mendan hayo qilmadingmi mendan uyalmadingmi dedi tasaluni an utiyaka ma yaskunu bihi qalbuk qabla liqai ya'ni menga ro'baro bo'lishdan menga yo'liqishdan oldin taskin topadigan narsa berishimni so'rayapsan va hal yaskunu qalbul mushtaq qabla liqai habibihi haqiqiy mushtaq bo'lgan kishini o'z habibiga yaxshi ko'rganiga yo'liqib erishishdan oldin ham taskin topish mumkinmi qalbi shu narsani so'raysanmi deyapti ya rob tuhtu fi hubbika falam adri ma aqul ey robbim seni muhabbatingga g'arq bo'lib nima deganimni bilmay qoldim deb uzr aytyapti go'yoki shu talab qilgan narsam noto'g'ri ekan u ham o'zi aslida seni muhabbatingga g'arq bo'lganimdan og'zimdan nima chiqqanini nima deb qo'yganimni bilmay qoldim degan ekan deyapti bunga ham to'xtaymiz alloh taoloni tushda ko'rish masalasiga to'xtaymiz lekin bu yerda hozir bitta qisman nima o'sha allohga bo'lgan ishtiyoq solihlarda qanaqa bo'lganligini qisman shu nimani keltiryapti demak fahada shavqu yaskunu fil akhirah mana shu shavq allohni yo'liqishga allohni jamolini ko'rishga bo'lgan ishtiyoq mo'minni haqqida oxiratda tugaydi allohni ko'rish bilan jamoliga boqish bilan tugaydi ammo g'ayru zalik ammo undan boshqasi mana shavqni ikkinchi turi shavqni ikkinchi turi deymiz ya'ni boshqasi mimma huwa ma'lumun lillah allohga ma'lumu bizga umuman ma'lum bo'lmagan alloh taoloning sifatlari fe'llari fala nihoyata lahu buni endi nihoyasi yo'q fala yattaduhu lil abdi va la yuhitu bihi uni mutlaqo o'sha allohga ma'lum bo'lgan ba'zi ishlarni inson bilmaydi ham uni ihota ham qilib bilmaydi fa huwa mashg'ulun bi lazzati ma zahara lahu o'ziga zohir bo'lgan allohni fe'llari sifatlari bilan lazzatlanish bilan mashg'ul u hali buyoqda noma'lum bo'lgan narsalarga bilishga intilishdan mashg'ul bo'lib qolyapti nima bilan o'ziga zohir bo'lgan alloh taoloning sifatlari bilan lazzatlanish bilan mashg'ul bo'lib qolyapti demak fa huwa mashg'ulun bi lazzati ma zahara lahu va la yazalu an-na'imu wal lazzatu mutazayidayn demak insondagi o'sha ne'mat rohat lazzat ziyodalashib boraveradi hatto yashtag'il anil ihsasi bish-shawqi ila ma wara'a zalik hatto inson mashg'ul bo'lib qoladi undan uyog'iga ya'ni o'zi bilmagan narsalarga mushtaq bo'lishni ham sezmay qoladigan darajada o'sha o'ziga ma'lum bo'lganlari bilan o'zi rohatlanib sezmay qoladi chunki buni nihoyasi yo'q deyapmizu nihoyasi yo'q bo'lgandan keyin yetisholmayapman deb inson nima qilishi mumkin qalbida alam yoki nimadir bo'lishi mumkin o'sha narsani sezmaydi baribir jannatga kirgandan keyin u narsani sezmaydi chunki zohir bo'lgan narsani o'zi bilan rohatlanib u yog'iga bo'lgan intilishni hatto mashg'ul bo'lib qoladi فهذا القدر من انوار البصائر كاشف لحقائق الشوق ومعانيه ديابتي مانا شو بز айтып өткән басират нурлары яни оша илм кыскача аз айтып өткән бу хактагы илм كاشف لحقائق الشوق ومعانيه шаукны хакыикаты ва маанасын ачып беришкә шуны үз кифая кылады диятти мана бу инде хаммасы нима этибар юлы белән мؤмин киши Аллаһка муштах булады дип этибар юлы белән исбат кылабыз ва мин шавахид ал-ахбар дип турып инде mo'min doim alloh taoloni yo'liqishi bo'lgan mushtoq bo'lishi bu xabarlarda ham kelgan deb endi xabardan bo'lgan dalilini olib keladi bu yog'i e'tiborda bir qiyosdan yoki o'zimiz bilgan nimalardan misol keltirgan edi va min shawahidil akhbar maruya anna rasululloh sollallohu alayhi vasallam allama rajulan du'an va amarahu an yata'ahada bihi ahlihi kulla yawmin ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi u zot bir kishiga duo o'rgatadi va bu duoni har kuni o'z ahliga o'rgatishga buyuradi fazakara fihi va shu duoda as'aluka allohumma ar-rido ba'da al-qado ey alloh o'zingni qazoingdan hukmingdan keyin roziligingni so'rayman chunki ba'zilar allohning hukmi allohning qazoi qadaridan keyin norozi bo'lib qolishi mumkin qalbida qisman nimaga alloh bunday musibat berdi nima qilgan ishimga nima qilgan gunohimga deb qoladi nauzubillah ba'zilar demak o'zing qilgan hukmingga doim rozi bo'lishni so'rayman nima deb hukm qilsang men haqimda shunga rozi bo'lishni so'rayman va bardal ayshi ba'dal maut o'limdan keyin yaxshi hayot so'rayman va lazzatan nazari ila wajhik va
yüzünge, cemalinge bakış lezzetini soruyman ve şevkan ila likaik ve salin ve ki senge yolu kışke bugün şevkını, iştiyakını soruyman. Demek bu hemen mumun diyen tuğluk manada mesken de şu iştiyak, şu muhabbeti karab bulat da Allah'a Allah'ını kança yaş görse insan iştiyak şunca köp buladı. Yukarıda ayet ki bu, şu nimege bağlı, muhabbetke bağlı. Yaş görme genege insan muştah bu miydi? Yukarıdaki hadis sahih hadis. Ben şu yer diyeyim, şevkan ila likaik diye yaptı. Üzünge yolu kışke bugen, robo robo kışke bugen iştiyak soruyman değildi. وفي التوراة يقول الله تعالى طال شوق الأبرار إلى لقائي وأنا إلى لقائهم أشد شوقا توراة كلاد الله سبحانه وتعالى اتكن كان كي صالح لرنا منجا يولخش كبوجان اشتياقا جدهم جزلد يعني أزاه مدة تنبير أولر منجا يولخش كمشتاق وأنا إلى لقائهم أشد شوقا منهم لرجا يولخش كأولر دن كرام مشتاق رحمن دب كلاد دب وفي بعض ما أوحى الله عز وجل إلى بعض عباده الله سبحانه وتعالى ayrim bandalariga vahiy qilgan kalomida aytilgan ekanki innali ibadan min ibadi yuhibbuni va uhibbuhum meni shunday bandalarim borki ular meni yaxshi ko'radi men ham ularni yaxshi ko'raman va ishtaqu ilayhim va ishtaquna ilayya ular menga ro'baro bo'lishga mushtoq men ham ularga mushtoqman va yazkuruni va azkuruhum ular meni doim eslashadi men ham ularni eslayman va in hazawta tariqahum ahbabtuk agar sen o'shalarning yo'lini, o'sha bandalarimning yo'lini tutsang, men ham seni yaxshi ko'raman. Va in adalta anhum maqattuk, agar ularning yo'lidan chiqsang, senga g'azab qilaman. Qala ya rob, va ma alamatuhum. Shunda u Allohning bandasi aytgan ekanki, vahiy qilgan bandasi, ey rob, bu bandalarning alomati nima? Qanaqa? Nima alomati bor? Desa, qala yura'una adh-dhilala bin-nahar, kama yura'i ar-ra'i ash-shafiqu ghanamahu. Ular kunduzi soya joylarini rioya qilishadi. Xuddi mehribon cho'pon o'z qo'ylarini rioya qilgandek. Xoshiyada bizda kitobda yaqsidu yar'auna mawaqit as-salat. Kunduzi ular soyalarga rioya qilishadi degani shu soya qancha barobar bo'ldi? Bir barobar bo'ldimi? Ikki barobar bo'ldimi? Namoz vaqti kirdimi, kirmadimi deb yara'una mawaqit as-sala o'sha kunduz kuni vaqt kirdimi kirmadimi rioya qilib senga ibodat qiladi degan ma'noda debdi. Kama yura'i ar-ra'i ash-shafiqu ghanamahu. Endi xuddi mehribon cho'pon o'z qo'ylariga qanday rioya qiladi, masalan, soya joyga olib o'tishini aytyaptimi yoki ularga masalan endi bu tashbihni ham qanchalik bu aytgan ma'noga, ya'ni xoshiyada aytilgan ma'noga namoz vaqtlarini rioya qiladi. Xuddi cho'pon qo'ylarini, mehribon cho'pon qo'ylarini rioya qilgandek deyapti. Endi gapni davomida ham aytadiki, "Va yahinnuna ila ghurubi ash-shamsi kama tahinnu at-tayru ila awkariha 'inda al-ghurub." Ular quyosh botishini xohlaydi. Istaydi. "Kama tahinnu at-tayru ila awkariha 'inda al-ghurub." Xuddi qushlar quyosh botgan paytda, o'zini iniga intilgandek. Qani edi tezroq quyosh botsa deb turadi bular. Alomati shu deyapti. Fa idza janna al-laylu wa ikhtalata adh-dhalamu, qachon kech kirib zulmat qoplasa va furishatil furushu, tushaylar tushalsa va khala kullu habibin bi habibihi, har bir shaxs o'z mahbubi bilan xoliqosa, nasabu aqdamahum, ular oyoqlarida turadi. Aftarashu wujuhahum, ular yuzlarini tushashadi. Ya'ni sajdada o'tkazishadi. Wa naju bi kalami, meni kalomim bilan menga munojat qilishadi. وتملكوني بإنعام من برغان نعمتلار سبب لي منجا أزلارن حقصار تتشاد فبين صارخ وباك أولارن آرس دا ضدواي صالب يغلقان لربار وبين متأوه وشاك أخطار تب شكايات قليك لربار وبين قائم وقاعد كم در قيام دا ترغان كم در أترغان تشاهد دا وبين راكع وساجد كم در ركوخغان كم در سجد دا بعيني ما يتحملون من أجلي وبسمع ما يشكون من حبي. Yani bu Arapça uslub ma yetahammalun, yani ma mavsula, ular sabr qilib bardosh qilayotgan narsa u men uchun ekanligini bi ayni men ko'rib turibman, albatta mukofotini beraman. Shu ma yetahammalun, ular shu bardosh berib shu qiynalib kechalarini bedor o'tkazayotganlari qiyomda sajdada rukuda o'tkazib ma yetahammalun, shu bardosh qilib sabr qilayotgan narsasi min ajli, men uchun shuni qilyapti.
Bi'ayni degani men bunu göz önümde men körüp durupman. Albatta mükafatını beraman ve bi sem'i ma yashkuna min hubbi ve ularını uşa tapyakken narsası şakva. Şu kıyınçilik dediğimiz o hakaza beni yaxşı körgeniden şunday kılışı yaptı. İşitip durupman ularının şikayetini men albatta nima qilaman bunu mükafatını beraman degan manada. Endi bu buran bir sahih asarda başka da kelmagan u fi ba'di ma awha Allah ilayhi azze ve celle de yaptı. Yani ma'no jihatdan ibrat olsa bo'ladigan naql endi. Qarang, endi haqiqatda Bomdodga o'zi zo'rg'a turadigan odamlarga nisbatan bu gaplarni gapirsa hozir kechasi bilan uxlamay namoz o'qib chiqish yoki boshqa qilish, har bitta kishi o'zini mahbubini oldiga kirib ketsa, yaxshi ko'rganini oldiga kirib ketsa, ba'zi obida zohida ayollarni aytishardi. Kelarkanda uyini burchagiga joy namoz deyizib, ey Alloh, har bitta kishi hozir o'z yaxshi ko'rganini oldiga kirib ketdi. Men ham yaxshi ko'rgan zotni oldiga keldim der ekanda, joy namoz deyizib ertalabgacha namoz o'qib chiqar ekan dedi. Xo'p, mana bu faslda hozir ikkita nuqtaga to'xtab o'tamiz dedim. Birinchisi, "Va yantahi shawqul awwal fi ad-daril akhirah bil ma'na alladhi yusamma ru'ya" dedi. Ya'ni shavqni birinchi turi, Allohga bo'lgan ishtiyoqni birinchi turi oxiratda to'xtaydi. Allohni ko'rish bilan demayaptida ko'rish, liqo va mushahada deb nomlanadigan ma'no bilan tugaydi deyapti. Bizda savol tug'iladi. Nega to'g'ridan to'g'ri bu ishtiyoq oxiratda Allohni ko'rish bilan, ya'ni yantahi bir ru'ya demayaptida bil ma'na alladhi yusamma ru'ya deyapti. Nega? O'zimni qab qarasiz shu Allohni ko'rish bilan tugaydi deb qo'ysa bo'ldi emasmi? Nega ru'ya deb ataladigan ma'no bilan tugaydi deyapti. Ya'ni bu o'sha Azali rahimahullohni Ash'ari e'tiqodda bo'lgan, o'sha e'tiqodga asorati qolgan kitobda ixtisor qilgan Ibn Qudama o'zi bu e'tiqodda emas. Lekin gohida o'sha kitobda ixtisor qilgan paytda o'sha ba'zi narsalarga e'tibor bermay qolatda, shu boricha ko'chiradi. Lekin aslida bu muallifni e'tiqodiga emas, asl kitobda e'tiqodiga, chunki men kitobni ham asliga ataylab qaytdim, ayni kitobda ham shu lafz bilan kelgan. Ya'ni G'azali rahimahullohning nimasida ayni shu lafz bilan kelgan. Ya'ni ahli sunna va Ash'ariylar ham qiyomatda mu'minlar jannatda Allohni ko'radimi desa ko'radi deydi. Mu'tazilalar jannatga kirgandan keyin ham mu'minlar Allohni ko'rmaydi deydi. Chunki Alloh ko'riladigan zot emas deb biladi endi o'zlarining nimasi bo'yicha Allohni ko'rish mumkin emas. Ko'z ko'rish uchun qaytkadir qaratilish, qaysi darajaga qaralish kerak, qaytkadir qadalish kerak, Alloh bir jihatda emas, qanday ko'radi deydi. Allohni ko'rib bo'lmaydi deydi. Shuning uchun Allohni ko'rish haqidagi oyatlarni boshqalar hammasini ta'bir qiladi. Ahli sunna ash'arilar ko'radi deydi. Mana bu masalada zohirda ash'arilar ahli sunna bilan bir xil gap aytadi. Zohirda. Lekin botinda yaxshilab ularning so'zini qarasangiz, ahli sunna aytgan ma'noda ko'radi demaydi. Nimaga? Chunki aytganimizda ko'rish nima degani? Ko'z qaytkadir qadaladimi? Ya'ni ko'rganda qaysi tarafga qaraysiz, masalan, tepangizga qaraysiz, pastga qaraysiz, yonga, chapga qaraysiz, o'ngga, chapga qaraysiz, qaytkadir qaraysiz, bu narsa ko'rasiz. Ash'arilar, Mu'tazilar bilan birdek Alloh jihati yo'q deydi. Jihati yo'q degan Alloh bir jihatda demaymiz. Alloh tepada, osmonda demaymiz deydi. Chunki Allohning osmondaligini inkor qiladi ular. Xo'p, Allohning osmondaligini inkor qilgandan keyin unda qanday ko'radi desa, yura la fi jihatin deydi. Ko'riladi, Allohni ko'r, mu'minlar ko'rishadi, lekin biron bir jihatda bo'lmagan holatda. Keyin Mu'tazilar aytdiki, "Abu adhaqtumul uqala" deyishadi. Alaykum. Butun oqillarni ustinglardan kulishiga sababchi bo'ladigan so'z aytyapsizlar. Bu qanday nimaga ko'rish deyapsizlar u? Lekin jihatda emas deyapsizlar. Ko'rish bo'lishi bir jihatga qaralish kerak ko'z. Jihatda bo'lmagan holatda qanday ko'radi desa, yo'q, bu ko'rish degani bir ma'no. Hozir bil ma'na alladhi yusamma ru'ya deyapti-yu. Ru'ya deb nomlanadigan bir ma'no. Bu ko'rish degani ayni ko'z bir joyga qadalish degani emas. Bu shunday ma'noki Alloh taoloni yana ham ko'proq taniydi. Unda ko'rish demaylarda ilm deb qo'ya qolinglar deyishgan. Tushunilgan? Ko'rish emas, ilm deb qo'ya qolinglar. Ular zohirda ko'radi deyapti, lekin tafsir qilganda xuddi Allohga bo'lgan ilmi yana ham ziyodaroq bo'ladi deb tafsir qilishadi. Buni endi ko'rish deb atash noto'g'ri-da. Haqiqiy ma'noda ko'rishni ular ham inkor qiladi. Shuning uchun G'azali rahmatullohni o'zi bo'lsa kerak, ismida yo'q. Yoki Ash'ariy ulamolardan bittasi aytganki, Mu'tazilalar agar biz Allohni ko'radi mu'minlar degan paytimizda nimani maqsad qilganimizni bilganda edi, bizga inkor qilmasdi deydi. Chunki ayni ularning gapi bilan bir xil gapimiz. Aslida jihatda ko'rmaydi.
Lekin o'sha Allohga bo'lgan nisbatan ilmi oshadi boshqa degan nima bilan? Demak, mana shu yerda bil ma'nallazi yusamma ru'ya deganda ru'yani o'zi bo'lmaydi-yu, shu ru'ya deb nomlanadigan, liho deb nomlanadigan ma'no hosil bo'lganda bu ishtiyoq tugaydi, deyapti. Bu esa bu aytganimizdek o'sha e'tiqodni ta'siri bu. Ashariylik e'tiqodining ta'siri. Aslida to'g'ridan to'g'ri nima deyish kerak? Bo'ldi, Allohni ko'rish bilan tugaydi deyiladi. Xolos. Tushunilgan? Xo'p, endi ikkinchi nima? İbrahim ibn Adham haqida keltirgan hikoyada Allohni tushda ko'rdi, deyapti. Allohni tushda ko'rish mumkinmi? İmam Navaviy rahimahulloh Sahih Muslim yozgan sharhida Qodi Iyoddan naql qiladi: "Ittafaqal ulama ala jawazi ru'yatillahi ta'ala fil manam va sihhatiha." Ulamolar ittifoq qilishgan Alloh taolani tushda ko'rish mumkinligiga, deyapti. Shayxul Islom ham aytgan, juda ham ko'p olimlardan mutawatir tarzda xabarlar kelgan. Ular tushda Allohni ko'rganligi deb keladi. Demak, tushda ko'rish mumkin. Lekin qarang, tushda ko'rgan narsasi ayni Allohning surati emas u. Tushda ko'rgan narsasi ayni Alloh emas. Lekin boshqa bir parda, bu boshqa o'sha ko'rgan narsasi parda bo'ladi. Ya'ni haqiqatan tushda ko'radi, Alloh nimadir deydi, mana hozir aytayapti, Ibrohim adam turg'izib qo'yib, "Mendan hayo qilmadingmi?" deb gapirdi, deyapti, va hokazo. Xullas, Alloh taoloni ko'radi deymiz u, lekin ayni Allohni o'zini haqiqiy nimasida ko'ra olmaydi. Chunki inson ko'rgan narsasi o'sha dunyoda o'zi bilgan narsalarnigina ko'radi-da. Alloh taolo mahluqiga o'xshamaydi. Demak, Alloh taoloni o'zini haqiqiy nimasida ko'rish mumkin emas, kayfiyatida, balki boshqa bir surat orqali ko'rinadi. Ibn Taymiya rahimahulloh aytadilarki, "Man ra'a Alloh azza va jalla fil manam fa innahu yarahu fi surati min as-suwar bi hasabi halir ra'i." Ya'ni tushda Allohni ko'rgan kishi o'sha tush ko'ruvchining holatiga qarab ko'rinadi. In kana salihan ra'ahu fi suratin hasana, deyapti. Agar solih kishi bo'lsa, chiroyli suratda ko'radi, deyapti. Lekin ko'rgani Alloh bo'lmaydi aytganimizdek. Allohni ayni o'zini ko'rgan bo'lmaydi. Lekin aytganimizdek, shu Alloh taolo xitob qilgan bo'ladi va hokazo Allohning xitobini tushida eshitadi, boshqa qiladi-yu, lekin ko'zga ko'ringan narsa ayni aytganimizdek Allohning nimasi bo'lmaydi. Xullas, agar solih kishi bo'lsa, chiroyli suratda ko'radi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda keladi: "Ra'a an-nabiy sallallohu alayhi vasallam fi ahsani sura", eng go'zal suratda Rabbisini ko'rdi deb keladi tushida. "Ra'aytu fi ahsani sura" deb keladi. Eng chiroyli suratda ko'rdim deb keladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iymonidan ziyodaroq iymoni bor nima yo'q bu ummatda. Eng iymonlari ziyoda bo'lgan kishi, demak, Alloh taoloni juda go'zal suratda ko'rgan, deyapti. Shu yerda Shayx ibn Boz aytadilarki, "Qad tahsulu ru'yatu fil manam lil anbiya va ba'd as-solihin ala wajhin la yashbuhu fiha subhanahu al-khalq." Mahluqotlarga o'xshamagan holatda ham ko'rinishi mumkin payg'ambarlarga, solihlarga. Lekin tushida kim Allohni ko'rdim desa-yu, va amarahu bi shay'in yukhalifu ash-shar'a, va tushida shariatga muvofiq narsani unga buyursa. Ya'ni tushida masalan biroq aytsa-ki, "Men Allohni ko'rdim. Buyur, sen Ramazonni roza tutmay qo'yaver." desa masalan, "Yoki 5 vaqt namozni sendan soqit qildim" desa. Shariatga zid narsa masalan. Mabodo shunaqa narsa ko'rsa, "Bu Allohni ko'rdim deb tushimda shunaqa dedi menga" deb buyog'iga endi bozorlikni qilib ro'zani tutmayman masalan bu yil desa masalan. Fa hada alama annahu lam yara robbahu. Agar shariatga zid narsaga buyursa, bilsinki Robbisini ko'rmaganligining alomati innama ra'a shaytona, bu shaytonni ko'rgan bo'ladi. Shaytonni ko'rgan bo'ladi. Endi shayton "men Robbingman" deb turib, uni qil buni qil deb shariatga zid narsalarni buyurayotgan bo'ladi. Mana shuni aytibdi. Fa law ra'ahu wa qala lahu la tusalli qad asqattu 'anka at-takalif. Ma alayka zaka wa ma alayka sawm ramadan wa ma alayka birru walidayk. La haraja alayka fi an ta'kula ar-riba. Masalan, roza tutmasang ham bo'ladi, sen zakot bermasang ham bo'ladi, ota-onangga yaxshilik qilmasang ham bo'ladi, ribo yo'q, senga halol desa, shunga o'xshagan narsani aytsa, bilsinki u nima? Shayton. Fa hadi kulluha ashbahu alamat ala annahu ra'a shayton va laysa robbahu. Abdul Qodir Jiloniy nima aytishadi-yu? Namoz o'qib turgan paytda bir bulutdan boshqa bir nur ko'ringanday bo'lib, "Ey Abdul Qodir Jiloniy, men Robbingman. Sendan butun takliflarni, ahkomlarni hammasini soqit qildim. Bo'ldi, sen nima qilmay qo'yaver" desa, "Ixsa ya mal'un" dedi. "Ey la'nati, og'zingni o'chir" dedi. O'zi bo'lmasa "Robbingman" deyapti, boshqa uncha odam bo'lsa yetishib qolmadi dedi. "Alloh to'g'ridan to'g'ri menga gapiryapti, mana nur oppoq nimali nur ko'rindi ko'zimga boshqa" deb
Oldu şimdi ben namazımı yığıştırıp koyardı, başlayayım kalardı, ben yetiştim dedi, evliyamın dedi. Lakin bilgen, çünkü hakiki Rabb, Allah subhanahu ta'ala'nın özü, ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Rabbinizge ta ölüm ki günçe ibadet kılın edip durgen zat indi. Hayatlılık devirde buldu, senden sakit oldu, ibadetler indi, ibadet kılmasın yani böyle değiş mümkünmez. Demek şeriatı zıt dersen böyle yaptı mı? Anak şeytandan o. Anak şeytan. Şimdi dip özü şeytandan bana soruş falan bayağı nur yoğup gitti dedi. Abdülkadir cin alinin gözü görüngen nur yoğup gitti dedi. O kayıttan bildiğin de gendi. Yani şimdi şunda şeytan kayıttan bildiğin de geneken. Ben bu yap falan yoldan azdırdım. Sen kayıttan bildiğin azı hakiki Rabbimiz şeytanlı gibi kayıttan bildiğin de gendi. Allah Teala teklifti dünyada durup sağlık kılışı mümkünmez. Degen. Hop, şu bilen kifalanamız. Subhanakallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve netubu ileyh. İbn el-Cevziye etken ekenler ki evvelü telbisi iblis alennâs sadduhum anil ilm. Şeytanını, iblisini adamlar yakıladığın en birinci neyrenge onların ilimden tosuş. Nemege li ennel ilme nur, çünkü ilim bu nur. فَإِذَا أَطْفَأَ مَصَابِيحَهُمْ خَبَطَهُمْ فِي الظُّلَمِ كَيْفَ شَاءَ. Çünkü bana şu çırağını onların ötürse, şu nur kolları da bulmasa, zulümette haklı gendik adaştıradık. Karanlıkta zulümette haklı gendik adaştıradık.